Jentrachi? Jentralarimizdan bor. Mana 2022 Jentramiz bor. Hadi. Keyin mana 2023-yilda ishlab chiqarilgan 23 mingta пробег, metallari bor. Bunga plyonkalari qilib, боку вообще beton qilib 2000 dollar наворот i bor bu mashinani. Buni men sizlarga kreditga chiqarib beraman. 2800 dollar bilan kelib kreditda xarid qilishlaringiz mumkin bu mashinani. 2800 dollar bilan наворот lari qilingan, to'rtta baloni yangi, бронеплёнка lar qilingan, тонировка ruxsatlari bor. Avtomashinani 2 million 800 ming so'm bilan chiqsa bo'ladi. 2800 dollar bilan 2800 dollar bilan chiqarsa bo'ladi chiqarsa buni. bo'ladi. Oylik to'lovini ham bir notga aytib o'tib ketaman. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, kelib tars olib ketaversin. 5 million 200 dan oylik 5 to'lovi. million 200 ming so'm oylik to'lovi. Mana bunisi ham shunday. 2800 deyapmiz-ku. Bular 2800 o'sha, ba'zilar bor 2,5 ming bilan ham chiqadi. Mana hozir bordim mexanika, agar Gentra yo men mexanika olaman deydiganlar bo'lsa, 1000 dollar bilan mexanikasini chiqarib beraman. 1000 dollar bilan qanchaga chiqadi mexanika? Mana Oylik 1000 dollar to'lovi bilan qancha chiqarib chiqadi? beraman. Oylik to'lovi 4 million 200 ming bilan chiqadi. 4 million 200 ming so'm 1000 dollar Mexanikasi boshlanishi mexanikani Gentra qidirib yurganlar Kimga uchun. qanday bo'lsa, ana Chunki Gentralarimizda ko'p. Narmon aka ko'pchilik kommentariyaga so'raydi, sizlar kreditini aytasizlar, oylik to'lovini aytmaysizlar deb. Dangal oylik to'lovgacha aytyapmiz Keyin aka. qara, hozir bitta narsaki o'shani videomiz cho'zilib ketishidan uzr so'rab qolamiz. Obunachilarimiz o'ylaydi ham 5 yilga katta olsinlar, 6 oyga, 7 yilga, 1 yilga yopadilar-ku, 5 yillik kredit qilib olsa, O'sha bir yilga foizini beradilar faqat. Ha, 1 yilgacha foiz pulidan foydalangan foizni to'laylar. Qolgani 4 yili borku, avtomatik yo'q bo'lib ketadi yopganlardan keyin. Ravon. Ravon so'raganlarga. Mana. Ravon. Uchalasi ham 2018. Uchalasi ham 2018. Пробег largacha aytib o'tib ketaman. 85 mingta, bir круг, bir круг. Bir круг. Mana shu avtomashinamizni Boshlang'ich to'lov qancha bilan chiqadi? boshlang'ich to'lovi bilan 2400 dollarga chiqarib beraman mana shuni. Oylik to'lov qancha chiqadi? 2 million 900 mingdan chiqadi. Oylik to'lov 2 million 900 ming so'mdan mana avtomashinalar. Keyin Ravon, Spark. Spark so'raganlarga Sparkni ham qilib ko'rsatib beraman sizlarga hozir. Narxi chiroyligina qilib 2200 dollar bilan chiqarib beraman buni. 2200 dollar. Oylik to'lov qancha 2 chiqadi? million 700 dan chiqadi. Ana oylik to'lov 2 million 700 ming so'm to'lab, mana Spark avtomashinasi yili Yili 2020. Пробег i 2020. 26 mingta. 20. Полный родной mashincha. Полный родной mashincha. Mana aka dangal aytdik. Narxlarni aniq qilib oldingizlar, mana eshitdingizlar barchalaringiz. Xullas, hech qanaqa yolg'on yo'q. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar, oylik to'lovigacha aniq aytib, hisob kitoblar bilan aytib berilyapti. Avtomashinani sotib olgan ko'pchilik kreditdan qo'rqadi. Sababi 4 yil, 5 yilga u summani hisoblaysizlar, to'g'ri 5 yilga agar o'shancha puldan to'lasangiz, u kredit katta bo'lib ketadi. Lekin avtomashinani olib 1 yil davomiga o'sha narsani tezroq to'lashga harakat qilsangiz, ya'ni kimnidir sharoiti, imkoniyati yoki chet elda ishlaydigan aka ukalarimiz uchun bu zo'r imkoniyat. Dadamizga yoki ota onangizga olib berib bu avtomashinani, misol uchun boshlang'ich 2000 dollar pul berib Rossiyaga ketadigan aka ukalar yoki chet elga ishlaydigan aka ukalar uchun bu zo'r imkoniyat. Ya'ni ota onangizga yaxshi bitta Jentrani olib berasiz, oylik oyiga siz o'sha 5 yillik kreditni 1 yilga yopishga harakat qilasiz, avtomashinani ham o'zingizga qoladi. Ham foiz stavkasi kam chiqadi, ham dadangiz bilan onangiz bir piyoda emas, zo'r yangi mashinalar minadi. Barchalaringizni Jondor Lider avtosaloniga kutamiz. Bozorchi Buxoro kanaliga obuna bo'lish eslaringizdan chiqmasin. Bizga подписка tashlab qo'yishni unutmanglar. Hammalaringizga rahmat, hammalaringizni kutib qolamiz.